biz bir ilovani ko'rib chiqamiz. Bu ilova produktiv ishlayman deganlar uchun mo'ljallangan ilova hisoblanadi. Bu ilovani nomini aytishdan oldin sizlarga qanday o'rnatishni ko'rsatib ketaman. Play Marketga kiramiz har doimgidek va qidiruvga o'tamiz. Qidiruvdan flip clock deb yozamiz mana. Va mana birinchisi bo'ladi. Bosamiz. Ko'rib turganlaringizdek sonovka bo'ladi. Ochamiz. Ochganimizdan keyin bu qisqasi обычный soatni o'rniga soat bo'lish imkoniyatimiz bor. Telefonni, ya'ni soat qilib ishlatishimiz mumkin. Bu bitta variant. Endi bundan tashqari yana mana buni ham qanday qilish imkoniyatlarimiz bor. Ya'ni o'rgatyapti sizga. Xo'p, sozlamalar, bu sozlamalarning orasida ko'p rejimlari bor. Floating clock, clock widget va hokazo. Bitta orqaga qaytsak, mana ishga tushirishimiz bilan sizga mana shunaqa interfeysga ega ilova paydo bo'ladi, ya'ni ekran. Bu ekranda mana hozirgi soat 15:02 sekundini ko'rsatyapti. Qachon, qaysi kun, sana va hokazo. Va necha sekunddan beri, qancha vaqtdan beri ochilib turibdi. Xo'p, endi siz скорее всего agar bu videoni ko'rib turgan bo'lsangiz, ta'lim bilan yoki qanaqadir produktivlik bilan bog'liq bir sohada ishlayotgan bo'lishingiz mumkin va bu ilovani foydalilik tarafi shundaki, siz Pomodoro degan metodni eshitgan bo'lsangiz, o'sha metodni qo'llash uchun juda ham bir qulay bo'lgan ilova hisoblanadi. Mana bunday qilib, ya'ni o'ng tarafdan chap tomonga shunday swipe qilsak, ya'ni surib tortsak, mana shunaqa qilib almashadi va bu almashgandan keyin 25 daqiqalik diqqatni bir joyga to'plab turib, timerga qo'yishimiz mumkin. Mana buni bosadigan bo'lsak, mana start boshlandi va bu startni ko'rib turganingizdek, realniy soatdaqa almashib boryapti. Bu narsa juda ham zo'r. Bu ilovani foydalanib ko'rishni tavsiya qilaman. Ad-dushi tavsiya qilaman, chunki men o'zim Pomodoro metodidan foydalanib ancha fokusimni rivojlantirganman, lekin hozir yana pasayib qolibdi, yana rivojlantirishim kerak degan xulosaga kelyapman. Xo'sh, endi buni to'xtatamiz. Mana to'xtadi. To'xtagandan keyin dal shu yana ishimizni qilib davom ettirishimiz mumkin agar nimadir chalg'ib qolsak. Agar yo'q, bizga boshidan boshlash kerak bo'lsa, mana bosamiz, yana 25 ga qaytadi. Endi shunaqa holatda sizga mabodo 25 daqiqa uzoq bo'lib ketadigan bo'lsa, yo'q, men boshlanishiga 5 daqiqadan boshlamoqchiman, chunki fokusim juda torayib ketgan. Men 25 daqiqaga birdaniga o'tira olmayman desangiz, unda ham bunaqa yo'li bor. Mana bu joyga bosasiz va sizga har xil fokuslarni ko'rsatib qo'yibdi. Focus, work, study. Endi plyusni bosib turib, Pomodoro deymiz edi. Mana bu joyda daqiqalarini kamaytiramiz. Masalan, keling 5 daqiqa juda kam bo'ladi, 10 daqiqaga qo'yamiz va mana bu joyga name yozamiz. Name'ga aytaylik boshlang'ichda boshlang'ich. Shuni yozib qo'yaman. Va boshlang'ich deb yozdik yoki mana shu joyga bosib turib ham yaratsak bo'ladi. Endi rangini belgilab qo'yishimiz mumkin. Masalan, yashilmi, sariqmi? Okay, bo'ldi. Endi bu nimani bosamiz va ko'rib turganingizdek 10 daqiqalik timerga ega bo'lgan Pomodoroni ko'rishimiz mumkin. Va buni ham o'sha start bosib bemalol foydalanishimiz mumkin. Endi bundan tashqari yana widget degan narsalar bor. Bu nastroykalarda bo'ladi. Mana tak widget auto break, mini Pomodoroni yoqsak bo'lar ekan. Status soundlar o'zgartirib qo'yishingiz mumkin o'zingizga ma'qulini. Xo'sh, ko'rib turganingizdek, bu shunaqa ilova hisoblanadi. Buni asosan Pomodoro metodologiyasi va qanaqadir ishxonangizda, ofisingizda, masalan, klaviatura bo'lsa, kompyuter bo'lsa, o'sha yerga telefonni qo'yadigan joyga как aksessuar formatida foydalanishingiz ham mumkin bo'ladi. Chunki telefon baribir har doim olib yuradigan gadjetlarimizdan bittasi bo'lib qoldi. Shuning uchun buni как soat o'rnida ham foydalanishimiz mumkin ekan. Hozircha sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shular edi. Keyingi videolarda uchrashguncha salomat bo'ling.